Turkiyadagi olov kelinlar va ularning mehribon qaynonalari bilan tanishamiz. İlk kahramonlarimiz Kocaeli viloyati, Gebzi shahridan Hediye Kocabey va ularning kelinlari Zarina Kocabey. Hediye xonim 70 yosh, uy bekasi, 6 farzandning onasi, 13 nabiraning buvijonisi. Loyihaga eng kichik kelinlari Zarina xon bilan qatnashmoqdalar. Zarina Kocabey 22 yosh, tadbirkor futbloger. Bir yildan beri tadbirkorlik bilan shug'ullanaman deydilar. Instagramdan faol foydalanadilar. Maqsadim tajriba almashish va o'zimni sinab ko'rish deydilar. İkinci juftligimiz İstanbul şahri, Kadıköy tumanidan Pinar Oysal Kinoğlu va ularning kelinlari Yulduz Yılmaz. Pinar xonim 35 yosh, Yulduz xonimning qaynopasi, iqtisod menejeri bo'lib ishlaydilar. Yulduz xonim Turkiyaning Gaziantep viloyatiga kelin bo'lganlar. Hozirda Istanbulda istiqomat qiladilar. Egizak o'g'illarning onasi, tadbirkor. Bu kelinimiz ham Instagramda faol blog olib boradilar. Uchinchi ishtirokchilarimiz İstanbul shahri, Yeni Bosna dahasidan Lalihan Nur va ularning kelinlari Kamola Kokdemir. Lalihanim 56 yosh, metropoliten xodimi, 4 farzandning onasi. Kamola Kokdemir 31 yosh, 1 farzandning onasi. Hamma qizlar orzu qiladigan kasb egasi, styuardessa. Onalik ta'tiligacha 5 yil shu kasbda faoliyat yuritganlar. Qaytgancha aynan shu kasbdagi kelin bizning ko'rsatuvimizda birinchi bor qatnashishi. Pianino chalishga, raqs tushishga qiziqaman deydilar. Eng so'nggi juftlik Istanbulning Tuzla dahasidan Nazira Saribuga va ularning kichik kelinlari Xursanoy Saribuga. Nazira xonim uy bekasi, 25 yil oshpazlik kasbida faoliyat yuritganlar. Ikki o'zbek kelinning qaynonasi. Xursanoy xon Namangan viloyatidan Turkiyaga kelin bo'lganlar. Bir qizaloqning onasi. Hayotimdan go'zal kunlar xotira bo'lishini xohlayman deya ko'rsatuvimizda qatnashmoqdalar. Barcha juftliklarga omad tilaymiz. Mana bugun Istanbuldagi safarimizning ikkinchi kuni. Navbatdagi ishtirokchi kelinimiz Yulduzxonning xonadoniga tashrif buyurishdan oldin yo'l yo'lakay ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Istanbulning go'zal, gavjum va ko'plab sayyohlarni jalb qiladigan diqqatga sazovor joylarini biroz sayr qilishga qaror qildik. Merhabalar, kulağa gelsin. Adınız ne sizin? Burada mı Ali Bey? Mana bu? Kaştan bu İstanbul'un her bir köçeleri de bana şunday kaştanlar satıladı. Kanı bunu bir mazasını kurayla içi. Cüddeyem şirin. Olav gelin kursatuğumuzda köp gelirlerimiz bana şunday kaştan mahsulatlardan şirinliklerge, her kıl tavımlarge koşkenini kurganman. Cüddeyem yaxşı. Kolay gelsin, hoş bulduk. Biz Özbekistan'dan geldik. Hoş bulduk. Özbekistan'da bizim de mutfakta programımız var. Bu dondurmalar da aynı. Bu bizim kursatımızga bağlı deb o'ylayman. Ne kadar oldu? 5 var. Kış bo'lishiga qaramasdan, lekin bu dondurmani, yani muz qaymoqni olib yesek yomon bo'lmaydi. Shou gaping. Tamam, buyurun. Bunu verelim, ister misiniz? Yok! Hoppa! Bu Türkiye'nin meşhur şovu dondurma dişadı. Bu demek bizim Özbek dilimizde muz kaymak tomoshasi, tomoshalik muz kaymak deb aytiladi. Qani tatib ko'ramiz. Ya, vaalaykum assalom. O'zbekistondan kelgansizlar. Ana. Avazbek. Avazbek Farida. Gulchehra, Buxoro. Buxoro. Sizlar O'zbekistondan bu yoqqa kelib yashaysizlarmi yoki sayohatgami? Keldik, sayohat uchun keldik.
Judayam yaxshi. Sog' bo'linglar, salomatlar. To'xtang, bizni olov kelin ko'rsatuvimizni ko'rib turasizmi? Ko'rib turamiz. Bizda ko'proq qaynona oyijon bilan birga ko'rib turamiz. Ba'zi retseptlar olib foydalanamiz. Voy, juda ham xursand bo'ldik. Unda sizni ham qaynonangiz bilan olov kelin ko'rsatuvda kutib qolamiz. Boramiz. Andijonga boramiz. Va'da bering. Albatta, albatta. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Vay vay, 18-ci qavat ekan. Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar, mana bugungi Turkiyadagi ko'rsatuvimizning 2-chi ishtirokchilarini uyiga yetib keldik. Juda ham baland 18-chi qavatda turishar ekanlar. Bugungi ishtirokchilarimiz, demak, Yulduz xonim hamda ularning qayin opalari Pinar xonimlarning xonadoniga yetib keldik. Qisayam bo'ladi. Nima qilishyapti kim bular? Assalomu alaykum. Xush kelmisiz. Xush bo'ldik. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Yulduzxon, Pinar xonim sizni qayin opalaringiz bo'ladi. Juda ham yaxshi. Endi o'zingiz bilasiz, biz juda ham o'zbeklar mehmon do'st, hamda qayerga borsa quruq qo'l bilan ketmaydi. Albatta, siz sog'ingandirsiz o'zimizni atlas adreslarini. Pinar xonim, evet. Bizda sizga hadya keltirdik. Çok teşekkür ederim. Mana buni Yulduzxon xohlagan rangini qayin opangizga, xohlaganini o'zingizga. Bizni olov kelin ko'rsatuvdan kichkinagina bir arzimagan sovg'a. Kattakon, rahmat. Rasa xursand bo'ldim. Adras, atlas juda ham yaxshi ko'raman men. Ana endi Yulduz xonim sizga beradigan juda bizni qiziqtirgan asosiy savollarga navbat keldi. Turmush o'rtog'ingiz bilan qanday tanishgansiz? Turmush o'rtog'im bilan 2-chi mutaxassislik o'qigan paytimda tanishib qolganmiz. Ha, demak, men tushundimki, siz O'zbekistondan Istanbulga, ya'ni Turkiyaga o'qish uchun, ilm olish uchun kelgansiz. Birga o'qiganmisizlar? Yo'q, birga o'qimaganmiz, tanishib qolganmiz. Keyin men O'zbekistonga qaytib ketganman. Ular kelgandan keyin qo'limni so'ragani, uydagilarim O'zbekistonga borganlar. Voy, O'zbekistonga borib qo'lingizni so'raganlar. Ha, shunaqa bo'lgan. Kelib, oila bilan tanishib, qo'limni so'rab, hammani oldida rozilik olganlar. Nechta farzandlaringiz bor? Mana egizak farzandlarim bor. Yo'q, egizak. Turkchami, o'zbekchami ismlari? Bittasiga bizani ota-bobomiz Amur Temurdan ilhom olib, Timur qo'yganmiz ismini. Ikkinchi farzandimga turklarni ota-bobolaridan Fatih Mehmetdan ilhom olib, Fatih qo'yganmiz. Hech kimni xafa qilmaganmiz. Pinar xonim, juda ham yosh ko'rinar ekansiz. Yoshingiz nechida agar sir bo'lmasa? 36 yaşındayım. Juda ham ajoyib o'xshamaysiz 36 yoshga. Siz Yulduz xonni endi opasiz, xonadoniga kelib turasiz. Qanaqa taomlar pishirib bergan? Yulduz xonni qo'lidan yegan eng zo'r shirin qaysi taom? O'zbek pilavi. Yo'q. O'zbek palovi sizga yoqdimi? Evet. Yaxshi tayyorlaydimi? Elleri çok lezzetlidir. Ana. O'zbek yemekleri muhteşem. Vay, juda ham xursand bo'ldim bu so'zlaringizdan. Endi Yulduzxon, bugun mana keladigan qaynonalarga qanday menyu tanladingiz? Men o'zbekcha menyu qilishni o'yladim. O'zbek ovqatlarini hamma ko'radiganlar bilishadi, qilishgan. Ularga yangilik. Yangilik bo'lsin deb ko'proq turkcha ovqatga diqqat qildim. Bugungi Yulduzning yemagini ko'rajagim, yeyajagim, yedikdan so'ng puanni berajagim. Buna ko'ra yayla chorbasi, qo'njidan da tadini baqmishdim. Patates borek, uni da yemishdim. Yana da baqarız. Bulgur pilavi, uni da tadına bakmıştım. Karni yarık yemeği, uni da yemişdim. Yulduzxon, rosa miriqib, maza qilib gaplasak bo'lardi. Ming afsuski, sizni bozorga kuzatishga majburman. Siz kelguningizcha biz Pinar xonim bilan yana sizni qanday qirralaringiz borligini bular bilan miriqib suhbatlashib turamiz. Yana shu yerda sizga yana bir kichkina bir sovg'amiz bor. Bu hozir bozorga borib kelganingizdan keyin bizni olov kelin ko'rsatuvimizdan mana olov kelin bo'lasiz mana. Buni ham sizga bu
taqdim etamiz. Kattakon rahmat. Endi bozorga borishingizga esa mana bunday sevimli Spinarxonni bu bizni sevimli tele kanalimizning nomi. Sevimli kanal. Ko'rsatuvimiz esa Olov kelin. Ateş kelin. Ateş kelin. Rahmat, kattakon. Sizlarga gaplashib turinglar, men tez bozor qilib, taomlarimni boshlayman. Yulduzxon, siz bozordan kelguningizcha yo men Pinarxonni o'zbekcha gaplashtirib yuboraman, yoki bular meni turkcha gaplashtirib yuboradi. Marhamat, bozoringiz baroridan kelsin. Yulduz xonimni xarakterlari qanday va sizga xarakterini qaysi jihatlari yoqadi? Kötü karakteri var. Diyemem. Diyemem. Hayır. Kendisini çok seviyorum. Çok cana yakın. Elinden gelen yardımı yapar. Aradığımda her zaman yanımda olur, yardımcı olur. Abimle evlendiği için de çok mutluyum. Özbek gelin almaktan çok mutluyum. Ben bu bence hiç yokmadı. Peki, hazır başka joyga başka vaktim yok. Avraman. Mana biz bozorligimizni ham boshlab oldik. Ovqat qilishimga kerakli mahsulotlarni oldim. Endi ichkaridan ham ozgina narsa kerak, ularni ham olishim kerak. Oxirgi marta qachon bozorlik qilgansiz? To'g'risini aytsam, ko'proq xo'jayinim qiladilar bizda. Men o'zim ham qilishga harakat qilaman orada. Lekin bu safar sizlar uchun men o'zim qilaman. Bitta spiskamga qarab olinglar. Da benim için kıvırcık getirebilir misiniz? Yana nimalar xarid qilishingiz kerak? Oladigan narsalarimni deyarli hammasini olib oldim. Hozir men magazinni ishlovchilaridan bir narsani olib kelib berishni so'radim. Hozir olib kelib berishadi menga. Qolgan hammasini oldim. Go'sht, qiymalarni men ko'proq qassobli magazinlardan olish yaxshi ko'raman, lekin hozir vaqtimiz bo'lmagani uchun bu yerdan ham olib tatib ko'ramiz magazinning qiymasini ya. Hemen bir saniye. Siz Özbekistan'a bardınız mı? Özbekistan'a gitmedim ama gitmeyi de isterim. Özbekistan'a bargenizden kegin, şu gap bar, Toshkentni nonini yegan chumchuq Makka'dan qaytib kelar degan bizda bir ibora bor. O'zbekistonga borsangiz, yana sizni tortaveradi O'zbekistonga. Endi Pinarxonim, men bir keliningiz, alopa keldingiz. Choy beraymi, qahva beraymi ham demadi. Yuring endi, mutfaqqa ketdik. Buyurun, gidelim. Oshxonada ham, boshqa xonalardagi
kabi hamma narsani chiroyli qilib, o'zimga mos qilib qo'yib olishni yaxshi ko'raman. Chiroyli narsalar meni atrofimda bo'lishini juda ham yaxshi ko'raman. Shunda kayfiyatim ham ko'tariladi. Birinchi sabzavotlarni artib tozalab oldik. Endi buni qovuraman. Hozir qaysi taomni tayyorlamoqchisiz? Hozirgi tayyorlayotgan masalliqlarim boshlang'ich taom uchun o'zbekcha taom tanladim. Mani xo'jayinimiz ham yaxshi ko'radilar bu taomni. Shoshganimdan hayajondan pirchatki taqisham esimdan chiqibdi. Nega aynan bu taomni tayyorlashni ma'qul ko'rdingiz? Bu pirogni bizga kichkinaligimizda onam, onajonim menga ko'p qilib berardilar. Eng yaxshi ko'rgan taomim edi. Onajonimga salomlar, chunki juda ham sog'indim. Uzoqda yashash oson emas. 1,5 soatda barcha taomni tayyorlashga ulgurmasligingizga amin bo'lsangiz, qaysi taomni tayyorlashdan voz kechasiz? Men nimcha shirinlikdan voz kechaman. 1,5 soatda ulgurishga harakat qilaman. Turmush o'rtog'ingiz qaysi o'zbek milliy taomini yaxshi ko'radi? Men turmush o'rtog'im o'zbek milliy taomlaridan eng yaxshi ko'rganlari osh. Azgina nomiga qo'shib yuboriladi taomini buzmaslik uchun. Hozir sabzavotlarni to'g'rab olaman. Bir xil hamma narsani tayyorlab oladi, keyin taomni boshlaydi. Men yo'l-yo'lakay qilishni yaxshi ko'raman. Tezroq bo'ladi deb o'ylayman. Har doim bizga uyga sabzavot mahsulotlarini xarid qilgandan keyin albatta sirkali suvda yuvib, quritib, keyin muzlatkichga qo'yamiz yoki boshqa joyga qo'ysak ham, albatta kelgan kuni yuviladi sirkali suvda. Shuning uchun yuvmasdan qilishimga e'tibor bermang. Bular yuvilgan oldindan. Sabzavotlarni sirkali suvda yuvishni qanday foydali tomonlari bor? Oddiy suvda yuvganda ba'zi mikroblari, ba'zi zararli moddalar ketmay qolishi mumkin. Sirkali suvda ozgina uvitib qo'ysangiz, top-toza bo'ladi. Bo'ldi, bu o'zi pishib turadi. Men xamirga o'taman. Men xamirni o'zim tayyorlayman. Buning uchun menga qatto va O'zbekistondan olib kelingan domashniy zastolye margarina, tuz, un kerak bo'ladi. Tuzni qatuvga qo'shaman, chunki osonroq eriydi. Xamirga tuz qo'shilmagani uchun qatuvda tuzni eritib olaman. Qatuvni tayyorlab oldim. Endi domashniy zastolye margarinni ochamiz. Bitta margarin ketadi. Uyingizda o'zbek milliy buyumlari juda ko'p ekan. Bularni o'zingiz olib kelganmisiz yoki sovg'a qilishganmi? Men O'zbekistonga borganimda, har borganimda tarixiy biror ta aksessuar olib kelishga harakat qilaman. Boshqa xonalarda ham bor shunaqa aksessuarlarim. Oshxonaga ham shu oshxona aksessuari bo'lgan uchun laganlarni tanlaganman. Bularni olib kelish o'zi bo'lmagan. Og'ir chunki juda ham. Pirogimni tayyorlashni boshladim. Xamirim ham tayyor bo'ldi, ozgina dam oldi. Bir xil qilib yoyib olaman. Boshqa ovqatlarni qilishga ulgursam bo'ldi. Bu ketishdi. Boshqa xamirli taomlarni ham tayyorlashni bilasizmi? Ha, bilaman. Manti xonim bilan ham rosa yaxshi qilaman. Kartoshkam ozgina ezilib ketibdi. Xamir ichida ko'rinmaydi va shunaqa bo'lish kerak edi deb o'ylashardi deb o'ylayman. Bu o'zbekona soch o'rganiga o'xshaydi.
tayyorlanishi, bezak berishi. Bu degani sochlar qilishni ham yaxshi ko'raman degani. Chiroyli qilib bezatishga harakat qilaman. O'ylaymanki, ta'mi ham har doimgi qiladiganimga o'xshaydi, chunki shoshilinchda bo'ldi. 180 gradusga qo'yamiz. Taxminan yarim soatlarda, 25 minutlarda pishadi. Faqat qarab-qarab turish kerak pishguncha. Esimdan chiqib qopti, buni ichiga pishloq qo'yish esimdan chiqib qopti. Ikkinchisiga qo'yaman endi. Yana bitta xamirim bor, zapasda. Baribir hayajonlar bor ekanda. Ha, juda ham hayajonlanaman, chunki men bemalol ish qilishga o'rganganman. Juda ham tez-tez birinchi marta qilaman desam bo'ladi, chunki har doim ham ovqat qilmaganim uchun bemalolroq ovqat qilishga harakat qilaman. Bu degani men uyda bo'lgan paytim bo'ladi va bemalol vaqt ajrataman ovqat qilishga. Shuning uchun menga hozir ko'proq savol bermay turinglar. Yana bu narsa esimdan chiqib qolmasin. Mashni zastoladan qolganini bu ovqatga qo'shaman. Mana shunaqa olovman deb qo'limni kuydirib qo'ydim. Hozir ingichka makaron ozgina qovurildi. Hozir bulg'ur solaman. Undan keyin suv solib dimlab qo'yaman va baqlajonga o'taman. O'zi pishib turadi yarim soatda. Baqlajonga ko'p yog' kerak. Bulg'ur suvini sovuguncha men baqlajonlarimni tayyorlab oldim. Bu ovqatni otib, qarni yarib, ozgina kichkinaroq baqlajonlar kerak edi menga, lekin magazinda yo'q edi. Katta-katta olishga majbur bo'ldim. Bu meni ko'proq vaqtimni oladi degani. Qarni yarik taomi uchun men baqlajonlarni alohida tayyorlab oldim, qovurib oldim. Mana davomi bu yerda qovurilyapti. Ichidagi sousini ham tayyorlab oldim. Hozir esa yayla chorbasini boshladim. Yayla chorbasini eng oxiriga qoldirganim sababi tayyorlanishi juda ham oson. Bizning o'zbek taomlarini o'zbek shorvalariga o'xshamaydi, oson tayyorlanadi. Shuning uchun eng oxiriga tashlab qo'ydim. Suvga guruch pishirib olamiz. Ozgina yana suv kami bo'ldi, suvi. Stakanga limon tuzimizni eritib qo'yaman. Menga hozir qatu, tuxum, un kerak bo'ladi tayyorlash uchun. Qatu bilan yaxshilab aralashtirib olaman-da.
keyin bu sho'rvadan ozgina suv bu yoqqa solaman, chunki qattiq sovuq, suv qaynoq, dumaloq bo'lib qolmasligi uchun kam-kamdan aralashtirib olaman. Bu boshlang'ichimiz pishdi. Qarang, sir qo'yilgan bilan qo'yilmaganni qanchalik farqi bor. Kamdan qilib qo'shib yuboriladi va sho'rva deyarli tayyor. Ustiga zaytinyog' bilan miyata alohida qilib yuboriladi. Bo'ldi, deyarli tayyor bu ham. Mehmonlarga qanday shirinlik tayyorlamoqchisiz? Mehmonlarga oson shirinlik tanladim. Shuning uchun birinchi taomni iste'mol qilishgan paytda shirinligimni bu yoqda tayyorlab turaman. Assalomu alaykum, qaynonajonlar, yaxshi keldinglarmi? Nazli xonim, Lali xonim, Hadiya xonim, yaxshi keldinglarmi? Yo'llarda charchamasdan. Xush keldingiz. Xush bo'ldik. Qani endi Binar xonim, keliningiz tayyor bo'ldimi? Evet, hazır. Voy Yulduzxon! Ha, Yulduzxon! Yulduz emas. Oy ekansiz. Güzellikka boy ekansiz deydi-ku. Chorvalar hozir tayyor bo'ldi. Hı-hı. Qani. Yulduzxon, mana bu ustidagi rayhonni quritilgani emasmi? Yalpizni quritilgani, shuning uchun yalpiz bilan bezak berdim. O'zi bilan quritilgani hamda tabiiy tozasi bilan juda ham yaxshi. Sizga da afiyat olsun, osh bo'lsin. Nazli xonim, men bu sho'rvani haqiqatdan bundan oldin ham ichib ko'rdim, juda menga yoqqandi. Mendan ko'ra sizlar ko'proq bu sho'rvani qanday chiqqanini sizlar bilishingiz kerak. Her zamonki yedigimiz sho'rva, güzel tadi, güzel olmuş. Ama her zaman yapıp yedigimiz sho'rva. Demak, bu yayla sho'rvasi sizningcha yaxshi. Endi Hadiya xonim nimadir kellar? Iyidir, iyi. İyimi? İyimi? İyimi. Lola xonim nima deydilar? Ben de çok beğendim. Çok güzel diyet çorbası. Ham zayıflatır, ham sağlığımıza göre çok güzel.
yayla şorbası 300 gram katık 150 gram guruç 1 dona tuxum 1 osh qoshiq un tapga ko'ra tuz sousi uchun 50 gram sariyog tapga ko'ra rano Kela qoling Yulduzxon ajoyib bo'pti tayyorlagan shorvangiz Bu safargi taomim O'zbekcha go'shtli pirog buni ichida o'zim ham ijodim bor chunki bunga bilasizlar pishloq qo'yilmaydi men pishloq qo'yganman Demak yangilik qo'shgansiz ha Osh bo'lsin afiyat bo'lsin sizga Xo'sh qaynonajonlar bu pirog kimga qanday yoqdi Çok super yoqdi Demak, Hadi xonimga juda ham yoqibdi. Siz? Shuncha biz buni o'zimizga qo'nduysa, buning dadindan, tuzundan, pishmishidan chiqindi, tamam qonimiz ochiq yo'q. Ama biraz hamur şey yapmamış. Binar xonim, ben her zaman beğeniyorum. Özbek yemeklerini de çok beğeniyorum. Eline sağlık. Lala xonim nima dediler? Mükemmel olmuş. Çok güzeldi. Tadı da güzel. Kıymasının da yerinde, tuzu da güzel. Qiymali va pishloqli pirog 400 gram un, 300 gram qiyma, 250 gram margarin, 200 gram qatiq, 4 dona rangli bulg'or qalampiri, 2-3 dona sarimsoq piyoz donachalari, 1 bosh piyoz, 1 choy qoshiq iste'mol sodasi, 1 dona tuxum sarig'i, tapga ko'ra tuz va pishloq. Bu asosiy taomimning sousi. Deriz otini? Bulgur. Bulgurdan pishadim, tez pishadim. Azgina ko'proq vaqt oladi. Guruchga qaraganda sal uzoqroq pishadi. Afiyat olsun herkese. Qaynonajonlar, qani bu qorni yoriq ovqatga qanday ta'rif berasiz? Nazlı hanım. Güzel olmuş. Eline sağlık. Şimdi Hadi hanım. İyiydi. Eline sağlık. Hiç bir tavamı hali bir yomon deb tarif vermediler. Cideyem yaxşı. Elbette bu ularının tanlovları. Lala hanım nima dediler? Çok güzel olmuş. Ama salada biraz sarımsak bol olmuş. Qorni yoriq taomi 5 dona baqlajon, 300 gram qiyma, 2-3 dona sarimsoq piyoz donachalari, 2 dona pomidor, 1 bosh piyoz, 1 dona qizil bulg'or qalampiri, 1 osh qoshiq tomat pastasi, tapga ko'ra tuz va qora murch. Bulgur palovi 300 gram bulgur guruchi, 150 gram mayda makaron, 50 gram sariyog, tapga ko'ra o'simlik yog'i va tuz. Ana va nihoyat shirinligimiz ham keldi. Shirinligi tanlaganim sababi chunki ovqatlarim ozgina og'ir edi. Shuning uchun yengil hazm bo'ladigan shirinlik tanladim. Sutli, afiyat olsun, osh bo'lsin. Rahmat, rahmat, juda ham go'zal. Shirinliklar to'g'risida kimda qanday fikr bor? Ular meni hoshima ketmadi, zotmi? Siz? Sutli tatlı çok güzel olmuş. İçine de muz koymuş. Kakao tam yakışmış. Malina da çok güzel tat veriyor. Hadi anam nima dediler? Çok güzel oldu. Sizi beğendim. Ana endi aziz tomoshabinlar, Yulduzxon pişirgen taom hamda shirinliklarni bahosini berargan payt geldi. Marhamat. Bana koygan baholarim hisobga olinmasa-da lekin baribir haqiqatdan qilgan mehnatlariga qanday bal berganimni albatta izohlab ketishim kerak deb o'ylayman. Bu nima? 5 demak a'lo. Bizda
5 degeni ala deyişerdi. Ala. Ben ailesini yazmadım hemen, 5 verdim. Yaşayın. Şimdi hadi hanım. Vay. Rosa kursan böyle yapayım. Bıla selamınıma gel. 5'lerini korup. Ben de puanım 5. Saygı, sevgi bizi karşılamasına çok bayıldım. Bütün güzel yemekler çok güzeldi. Alov Kelin Kursatu'nun Türkiye'deki mahsumunun ikinci iştirakçısı yani Yıldız Hanlı Hanadan'da bölgen mihmandarçılık hem öz nihayesine yetti. Ana şimdi ertege kimikige varamız? Bizim. Sizinkige demek ertege Kemal Han hem de Lala Hanlar Hanadan'a teşrif buyuramız. Ertege Alov Kelin Kursatu'da sizler bilen kuruşkunca hayırlaşıp kalamız. Türkiye'den selamlar, kuruşkunca. O taraflama olmadığımız. Vay bana alışım gerek. Vay dağıt. Ne bakalım şimdi? Yok yok. Koçada pişiririm ama da. O çakalım. Aa, siz bunu da bilmesekensiz. Yapartır mısın mı? Anlamadın mı? Nasıl da? Vay. Etmiş mi? Yok ne onu abi. Şerefet bulmakken de o kadar kış gerekmez oldu. Doğrusunu etsem bu kursatı umuma dayarmasıdım.